Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, barchangizga xayrli kun. Bugun men sizlarga juda ham mazali va oson, vitaminlarga boy, oddiy masalliqlardan tayyor bo'ladigan salatni ko'rsatib beraman. Mana buning uchun bizga karom, kolbasa, bodring, shivit, ili qizil lavlagi va mayonez kerak bo'ladi. Kolbasani yaxshilab uzun-uzun qilib somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Juda ham vitaminlarga boy, oson, hammani qo'lidan keladigan mazali salat chiqadi. Hurmatli uy bekalari, albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bodringni ham xuddi shunaqa qilib somoncha shaklida uzun-uzun qilib to'g'rab olamiz. Bir bosh karamimizni ikkita bo'lakka bo'lib olamiz. Juda ham ko'p karom sovurmaymiz. Lavlagini ta'mini karom buzib qo'yishi mumkin. O'zimizga keraklicha bir bo'lak kesib olib, karomni ham xuddi shunaqa uzun-uzun qilib somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Qizil lavlagini oldindan qaynatib olganman. Ko'plar yozishadi, qaynatilganmi yoki xomligicha ishlatyapsizmi deb. Qizil lavlagini qaynatib olaman, chunki uyimdagilar o'shani yaxshi ko'rishadi. Qaynatib olib to'g'rab olaman. Buni ham xuddi shunaqa qilib somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Bir bo'q shivitimizni ikkiga bo'lamiz, degan buni ham kattaroq qilib to'g'raymiz. Mana hurmatli bekalar, salatimiz uchun kerakli sabzavotlarimizni to'g'rab tayyorlab oldik va chesnok ezadiganimizda 3 ta kusok chesnogimizni ezib sabzavotlarning ustidan solib olamiz. Sabzavotlarning ustidan salat va tuz, ozgina o'zimiz ishlatadigan oddiy osh tuzi va mayonez solib yaxshilab aralashtiramiz. Men limonli masilka mayonezdan foydalandim. Mazasi juda ham shirin bo'ladi. Yaxshilab hamma sabzavotlarimiz aralashguncha aralashtirib olamiz. Mana hurmatli bekajonlar, salatimiz tayyor. O'zingiz xohlagan usulda likopchalarga solib bezatib, bemalol dasturxoningizga tortsangiz bo'ladi. Juda ham foydali va mazali salatimiz tayyor. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Yengilgina mazza qilib yeydigan salat bo'ladi. Agar bu salat retsepti sizlarga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. Keyingi videolarda ko'rishamiz.